Efirda vaziyat 24. Arzmagan gap yoki so'zga jahl qilib birovni do'pposlash qanchalik to'g'ri? Aslida o'zidan katta insonga hurmatsizlik qilish mentalitetimizga xos bo'lmagan holat emasmi? Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan taqdim qilingan lavhada ana shunday bezorlik bilan bog'liq voqea tafsiloti o'rin olgan. Chilonzor tumanida sodir bo'lgan holatda Xolbek ismli shaxs qonunlarni mensimay fuqaroga nisbatan bezorilik jinoyatini sodir etgan. Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limining ma'lumotiga ko'ra jabrlanuvchi 70 yoshdan oshgan fuqaro bo'lgan. Bu holat 2022 yil 17 may kuni soat taxminan 12:00 larda Chilonzor tumani Bek Baraka bozorining kirish darvozasi oldida gumonlanuvchi Xolbek ismli shaxs o'zining boshqaruvida bo'lgan Cobalt avtomashinasida kelib to'xtayotgan paytida shu yerda bo'lgan Matiz haydovchisi jabrlanuvchi fuqaro bilan o'zaro janjallashishadi. Janjalli sababi avtomashinangizni bu yerga qo'ymang degan bilan boshlanib ketadi. Gumonlanuvchi shaxsimizni o'zining avtomashinasidan tushayotgan paytida jabrlanuvchi uning avtomashina eshigini qattiq yoqib yuboradi. Mashinadan tushib jabrlanuvchini bir badan turli joylariga shtumatlab urib tan jarohati yetkazgan. 102 raqamiga berilgan xabardan so'ng zudlik bilan ichki ishlar organlari xodimlari qonunbuzarni ushlab tergov bo'limiga topshirishdi. Unga nisbatan jinoyat ishi ochilgan. Hech kimki bizani ajratmadi ham-da. To'g'ri urayotgan joyimda masalanki bu yosh katta odam urayotsan-ku deb anaqa qiyin yo'q. Jahl usta bormi? Aka nima qilyapsiz nima? Sig'mayapsizmi joyga dedim. Shoymonman albatta. Shoymonman. Endi bu jahl ustida bo'ldi deb. Ushbu holat bo'yicha Chilonzor tumani ichki ishlar organlari faoliyati muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 277 moddasi 2-qismi D bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.